Bozorga ryukzak ko'tarib borasizmi? Ay, yo'q, bu eski kiyimlarim. Yo'l yo'lakay u kimlarga berib ketardim. Sharoiti og'ir xotinlar bor edi. O'shalarga berib ketaman. Ana, o'zlari ham keldilar. Assalomu alaykum, Jamshid aka. Месяцами ждешь ответ. Va alaykum assalom, qaqqa. Bozorga borib kelmoqchi edim. Ha, nima, bozorga ryukzak bilan ketadimi? A, buni ichida eski kiyimlarim bor edi. Bozordagi mardikorlarga berib yubormoqchi edim. Naqadar sofdil, oq ko'ngil insonsan. U kiyimlar o'zingga kerak bo'ladi. Мой инстаграм. Nega? Твой стресс. Ovqat yeganmisan? Ha, issiqroq kiyim olish kerak. Yur, Nega, Jamshid aka, qayoqqa? yur ko'chaga. Ketyapsan-ku. Chiqaveraymi? Chiq, chiq, yur opa. Bo'l opa. Mana shu bo'ladi. Olib ketinglar. Yuring biz bilan. Qo'yib yuboringlar qo'limni. Yuring dedim. Tushunmadim. Qarshilik qilmang, foydasi yo'q, yuring. Ular, qo'yib yubor qo'limni. Jamshid aka! Nima bo'lyapti, aka? Rovdidan bolalar kelibdi, olib ketishyapti.